Press Club masofada. Qandolat mahsulotlarini sevib iste'mol qilmaydigan inson bo'lmasa kerak. Shuning uchun ham mahsulotni sifati va tozaligi muhim hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu jarayon oson emas. Bugun biz bu jarayonni kuzatishda davom etamiz. Rahmat, sizlarga rivojlar. Ko'rib guvohi bo'lganingizdek, biz bugun Bonu shirinliklari korxonasiga tashrif buyurdik va bu yerdagi umuman jarayonni kuzatish va unga to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish maqsadida biz ushbu korxona moliyaviy direktori Bobur Bahadirovich bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, Bahadirovich. Assalomu alaykum. Bu tashkilot qachondan ish faoliyatini boshlagan? 2009-yildan beri xususiy korxona sifatida o'z faoliyatini boshlagan. 2020-yilga kelib ikkita loyihani amalga oshirdik. Ushbu ko'rib turgan loyiha 2019-yil amalga oshirilgan. Ushbu loyihani investorlar orqali amalga oshirildimi yoki davlat krediti asosidami? Bu loyihamiz davlat krediti asosida va qisman o'zimizning sarmoya asosida amalga oshirildi. Moliyalashtirish qanday bo'lyapti? Davlat tomonidan 9 milliard 800 million so'mlik kredit mablag'i ajratilgan holda biz Turkiya davlatidan ustuna sotib oldik. Endi bizani korxonamizda 300 ga yaqin yoshlar ishlashadi. Eksportimiz 7 oyligiga 400 ming AQSh dollarini tashkil qildi. Bu yerda faqat baxtli mahsulotlari ishlab chiqariladi. Bu mahsulotni ishlab chiqarish qanday bosqichlardan o'tadi? Keling, men sizni mana shu tayyor mahsulot chiqqunga qadar jarayonimizni boshlanish qismidan tanishtirib o'tib ketaman. Mana bu bizani ko'rib turganingizdek xom ashyo omborimiz, ya'ni kelgan xom ashyo hammasi shu xom ashyo omboriga tushadi. Un mahsuloti, kakao mahsuloti, quruq sut va vafli mahsuloti uchun nima kerakli xom ashyo bo'lsa, xuddi mana shu yerga tushadi. Va bundan keyingi jarayonimiz qandolat tilida kuxnya deb ataladi, ya'ni konditor kuxnyasi. Mana bu joyda, demak, vafli mahsulotimizni ichki qismiga nachinka, shokolad nachinkasi, mevali nachinka va xuddi shu mana bu uskunalarimiz yordamida tayyorlanadi. Va undan tashqari ustiga glazur deb aytamiz. Mana shu glazur qismi shokoladi ham mana shu korxonamizda Turkiyadan keltirilgan yangi texnologiya uskunalarda amalga oshiriladi. Mana bu uskunamiz, demak, bizani Turkiya davlatida Mimak degan kompaniya bor. Mana shu kompaniyadan keltirilgan maxsus moy eritish uskunasi. Keyingi uskunamiz xuddi bu ham xuddi davomi. Bu kompaniyani Yevropa davlatida ham juda yaxshi bilishadi. Mimak brendi ostida o'zlarini uskunalarini tatbiq qilishadi. Mana bu uskunamiz, keling, men tanishtirib o'tib ketay. Demak, vafli mahsulotlariga ichiga nachinka qo'yib berish tayyorlash uskunasi. Sirio, kakao, quruq sut mahsuloti va boshqa mahsulotlar xuddi shu uskunaga operatorlarimiz yordamida joylashtiriladi va maxsus mana bu trubalarimiz produkta provod mahsulot yetkazib berish trubalari orqali liniyaga yetkazib berishadi. Uskunalarimiz bir sutkada 10 tonnagacha yarim tayyor mahsulotni tayyorlab berishga moslashgan. Bobur Bahodirovich, umuman mahsulotni boshlanib oxiriga qadar qancha vaqt talab etadi? Siryoni qabul qilib to tayyor mahsulot ketishunga qadar 40 minut davomida amalga oshiriladi. Bu uchastkamiz xamir tayyorlash uchastkasi, ya'ni vafli listlari tayyorlanadi va mana bu uskunalar yordamida vafli liniyamizni pechka qismiga yetkazib beriladi. Bularning hammasi, demak, avtomatlashtirilgan asosda oboriladi. Pandemiya paytida ish jarayoni qanday bo'ldi? Pandemiya jarayonida biz faoliyatimizni to'xtatmadik. Bunga bizani davlatimiz tomonidan oziq-ovqat mahsulotlarini faoliyatini to'xtatmaslik jarayon prezidentimizning qarorlari bor. O'sha asosida biz faoliyatimizni to'xtatmasdan aholimizga qandolat mahsulotlari yetkazib berdik. Xodimlarimiz karantin qoidalariga to'la rioya qilgan holda, ya'ni kirish jarayonida o'sha dezinfeksiya qilinib, o'zingiz ko'rganingizdek, mana bu jarayonda ham hozir har birtasining yuzlarida, demak, maska tutilgan holda hozirgacha karantin qoidalariga rioya qilgan holda faoliyatimizni amalga oshirmoqdamiz. Demak, bu jarayon vaflini tayyorlanish holati, to'g'rimi? Xuddi shunday, men sizga yuqorida tanishtirganimdek, xamir tayyorlash uskunasi yordamida, maxsus trubalar yordamida mana bu pechka qismiga xamir keladi. Demak, bu gaz bilan ishlaydigan pechkamiz tayyorlanib, mana bu o'zingiz ko'rganingizdek, vafli listlari pechka qismidan tayyorlanadi. Pechkadan chiqqan vafli listlari
Mana bu arka deb atayimiz, mana shu joyimizda soviydi. Pechkadan chiqqandan keyin o'zimizda sexda haroratida listlarimiz quriydi. Mana bu bizning liniyamiz surtma qilish uchastkasi deb ataladi. Bu qismda listlar maxsus aytaylik 4 qavat, 5 qavat bo'ladi va o'rtasiga nashinka qo'yilgan, shokoladni massa qo'yilgan holda amalga oshiriladi. Mana bu to'xta maxsus trubalar orqali mana bu bizning yomkislarimiz mana shularda biz stok tank deb ataymiz, saqlanadi va kerakli saqlangandan keyin avtomatik tarzda mana bu liniyaga o'tkazib beriladi. Mana bu listlarimizda orasiga demak nashinka quyish jarayoni. Bu jarayonda demak 9 qavatli vafli va orasidan nashinka surtilgan tayyor listlar tekislanadi. O'zingiz bilasiz, ichidagi shokoladni barib issiq holatda bu qotish kerak va bunga vaqt talab etiladi. Buning uchun bizda muzlatish uskunamiz mavjud. Ma'lum vaqt oralig'ida listlarimiz ichiga o'tib, demak, yuqoridan aylanib, sovib, tayyor holatga keladi. Qancha daqiqa turadi? Taxminan 7 daqiqada o'zi tayyor bo'ladi. Keyingi bosqich, demak, buni biz blok sovutma deymiz. Demak, sovutish jarayonidan chiqqandan keyin mana bu uskunamiz yordamida bu metal qidirish uskunasi. Aytaylik, har xil holat bo'ladi. Unda yoki boshqa siryoda juda mayda, ko'zga ko'rinmaydigan metal bo'lsa ham, mana shu uskunamiz buni ilg'ab oladi va o'zi signal berib ogohlantiradi. Demak, keyingi protsessimiz bu kesish protsessi deb ataymiz. Ko'rib turganingizdek, tayyor mahsulot mana shu jarayonda kesiladi. Mana bu uskunamiz shokolad quyib berish uskunasi. Lekin hozirga chiqadigan mahsulotimiz shokolad quyishni talab qilmaydi. O'shaning uchun ham bunga hozir shokolad quyilmasdan davom etib ketmoqda. Guvohi bo'lganimizdek, bu yerda hozircha vafli mahsulotlari ishlab chiqarilyapti. Keyinchalik boshqa mahsulotlarni ham qo'shish rejalashtirilgan. Albatta, biz yaqinda yana Turkiya davlati bilan shartnoma imzoladik. Mana shu kelasi oyga ortish jarayoni bo'ladi. Ya'ni xuddi shu liniyani bundan keyingi avlodini buyurtma berdik. Bu ham vafli tayyorlash liniyasi hisoblanadi. Endi biz marketing jarayonini o'rganib turamiz. Bu mahsulotlarimizga nisbatan talabni ortganligi sababli yana bir shunaqa liniyani olib keltirishga shartnoma imzoladik. Hozir qadoqlash jarayoniga yetib keldik. Keling, shuni yaqindan kuzatsak. Mana bu bizani qadoqlash liniyamiz ikkita, ya'ni bu liniyamizni mo'shnasiga nisbatan, ya'ni ishlab chiqarish quvvatiga nisbatan 2 dona qadoqlash liniyamiz mavjud. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, har birta vaflimiz o'zlarining o'lchamlari va kerakli grammlar asosida kesilgan holatda qadoqlanmoqda. Hozirgi jarayonimizda biz bir turdagi mahsulotni ko'rib turibsiz, lekin bugungi kunda 20 xildan ziyod hozirgi kunda mana shu vafli mahsulotlarimizni ishlab chiqarmoqdamiz. Ushbu mahsulotlar qaysi do'konlarga yetkazib beriladi? Bugungi kunda respublikamizning deyarli barcha viloyatlarida iste'molchilarimiz mavjud. Ya'ni biz o'zimizda diler kompaniyalar, korxonalarimizni tashkil qilingan holda har bitta viloyatda o'zini diler mavjud va o'sha orqali iste'molchilarga to'liq yetkazib beramiz. Bugungi kunda biz Afg'oniston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va 2020 yildan boshlab Xitoy davlatiga ham eksportni amalga oshirmoqdamiz. Yuqorida aytib o'tgandek, ushbu yilning 7 oyligi yakuniga 400 ming AQSh dollari eksport qildik. Rejamizni to'liq bajardik. Bono shirinliklari korxonasiga rivoj tilaymiz. Sizga rahmat. Rahmat sizlarga ham. Oyna ishlab chiqarish tarix haqida bilasizmi? Afsuski yo'q, bu borada ma'lumotga ega emasman, lekin bilishimcha dastlabki oynalar Misrda ishlab chiqarilgan ekan. To'g'ri, tarixiy manbalarda xuddi shunday deb ataladi. So'nggi 20 asrda oxirgi 10 yilligida olingan arxeologik qidiruv natijalari shu narsani ko'rsatdiki, eng qadimiy oynalar Xitoy davlatida tayyorlangan ekan. Va bu fikrni yana bir narsa tasdiqlaydiki, bugungi kunda yirik oyna ishlab chiqaruvchi mamlakatlar qatorida Misr davlati yo'q. Bu borada aytib o'tmoqchiman, yana bitta qiziqarli fakt. Aynan oyna ishlab chiqaruvchi bo'lgan yirik mamlakatlar qatoriga Finlandiya, Yaponiya, Xitoy va Amerika Qo'shma Shtatlari kirar ekan. Bulardan tashqari Belarus va Ukraina ham o'sha yirik oyna ishlab chiqaruvchi davlatlar sanalar ekan. Bu mavzuni bejiz boshlaganimizga mana bugungi
Bizde Jizzax viloyatida masofada loyihasining hozirgi manzili Jizzax shahridagi Jizzax erkin iqtisodiy zonasida joylashgan Min Yuan Silu Industry xorijiy korxonasida bo'ldi. Biz bu yerdamiz va bilamanki oyna qanday ishlab chiqariladi, qanday tayyorlanadi va qanday yetkazib beriladi. Bu haqda siz hech qanday ma'lumotga ega emassiz. Keling bizga bu haqda yaxshisi mana shu korxonaning rahbari gapirib bersinlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Aytingchi, birinchi bor shu yerga kelganingizda bu joy qanaqa joy bo'lgan o'zi? Birinchi bor bu yerga kelganimizda bu joy oldin chuqurlikdan iborat bo'lgan. Bu joyda to'ldirish uchun 1.5 million dollar mablag' sarflagan. Shu holiga keltirsin yerini o'zini. Chunki bu yerda ozgina suv ham o'tgan, botqoqlar bo'lgan. Oldin esiz joyda tashlangan joy bo'lganda bu yer atrof. 100% Xitoy investitsiyasi asosida 120 million dollar investitsiya qiymatimiz. Hozirgi kuncha investitsiya hisobimizda 80 million dollar investitsiya olib kirib bo'ldik. Bu yani birinchi etapimiz ishga tushib bo'ldi. Ikkinchi etapimizda yana 400 tonna pechga qo'ymoqchimiz. Bu 40 million dollarlik nimamiz. Uni yarim ishini tugatib bo'ldik bu tomondan. Hozir qurilish joylarini ko'rsatganimizda ko'rsataman. Demak, siz bu tashkilotda ish boshqaruvchi bo'lib ishlaysiz. Shunday, rahbaraman shu tashkilotda. Rahbaraman. Siz tadbirkor bo'lguncha faoliyatingizni nimadan boshlagansiz? Tadbirkor bo'lguncha faoliyatimni tarjimonlikdan boshlaganman. Oldin Xitoy tilida tarjimon bo'lganman shu o'qib yurgan paytlarimizda. Ma'lum bir o'zimizga o'xshagan biznesmen katta biznesmen akalardan, Xitoylardan birga o'rganib, biznesni o'rganib, hamkorlikda asta-sekin biznes boshlaganmiz. O'zi shu tadbirkorlik bo'laman deb o'ylaganmisiz? Yo'q, tadbirkor bo'laman demaganman. Lekin niyatim to'g'ri aslida tamojnik bo'lishdi. Oldin sabablarga ko'ra imtihon topshira olmay qolganman. Xitoy tiliga o'xshay kirib, mana Xudoga shukr hamma tomon yo'lingizni ochar ekan shunga. Demak, siz to'liq Xitoy tilida gaplasha olasizmi? Ha, shunday. Xitoy tili o'zi asosan mutaxassisim tilshunoslik. Bu yil yana qo'shimcha Milliy universitetda iqtisod fakultetini ham tugatdim, chunki o'zim tadbirkor bo'lgandan keyin buxgalteriya sohalari, iqtisodiy sohalarni ham yaxshi bilishim kerak. Shuning uchun bu yil sirtqidan tugatdim, tamomladim. Men korxona ish boshlagandan beri qancha mahsulot ishlab chiqardingiz shu paytgacha? Korxona 2018-yilda ish boshlagandan beri umumiy hisobda hozir bu yil 2018-2019 hisoblaganimizda 30 million kvadratdan oshiq mahsulot ishlab chiqardik. Qariyb narxda 120 million dollar deganini. Asosan eksportgami yoki ichki bozorgami? Asosiy bozorimiz ichki bozor, chunki bizda shu paytgacha oynay mahsulotlari eng ko'p qismimiz import bo'lgan. Boshqa davlatlardan kirib kelgan. Oldin o'zim 2013-yilda Xitoydan olib kirib oynay sotganman. Mana ko'rib turibmiz, rangli oynalar ham bor ekan. Nechta turda oyna ishlab chiqarasizlar? Oyna turlarimiz 50 xilga yaqin tur ishlab chiqariladi. Faqat bu deganim gulli oynalarimiz svet hisobida 4 xil svetda i gul hisobida 12 xil 13 xil gulimiz bor. Asosan qaysi mamlakatlarga oynalar eksport bo'ladi? Asosan eksportimiz Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiya, Afg'oniston. Pandemiya sharoitida ishni qanday yo'lga qo'ydinglar? Oyna zavodining o'ziga yarasha eng asosiy narsasi bu zavod ishga tushgandan keyin 7 yil ichida pechka remont bo'lguncha to'xtatish umuman mumkin emas. Qaysi sabab agar sotil mahsulotingiz sotilmasa ham chiqqan mahsulotingizni sindirib boshqa ishlatsangiz ham lekin to'xtatishingiz mumkin emas. Chunki to'xtatsangiz уже 10 million dollarlik pechkani boshqatdan qurishga to'g'ri keladi. Shuning uchun pechka umuman to'xtamaydi. Shuning hisobiga biz ishchilarni pandemiya davrida hammasini yotoq sharoitiga olib, 3 mahal issiq ovqat, undan tashqari oylik shu yerda yotganini hisobiga ustimen 8 soatdan ishlashadi. Yotganini hisobiga 2 barobar oylik to'lab berdik. Mana hozir ham biz respublikamiz bo'yicha 15-inchidan уже hamma yoq ochildi, lekin men bolalarni ochmadim. Chunki birinchigacha ushlab ko'rmoqchiman, undan keyin chiqaraman. 1 sentyabrdan keyin uyiga tarqataman. Hozirgacha bolalar uchun hammasi yotoqxona, issiq ovqat tayyorlangan yotar. Mana siz bilan boya gaplashganimizda shu ro'para joyni ko'rsatdingizki, aytdingiz, mana bunday ochiq joy bo'lgan edi, hamma joy yama edi. Ha, shunday mana shu ko'rgan tomonlar unaqa chuqurroq joy bo'lgan. Borib ko'rsak agar. Bo'ldi, bo'ldi, hozir ko'rsataman. Ish boshlagan mahalingizda qo'lingdan kelmaydi. Bu joy juda ham manba chuqurliklar, rasvo joy. Pulini bekorga sarflaganing qoladi deb chalg'itishga yoki haliga qaytarish urinishlar bo'ldimi? Bo'lgan. Aynan litsenziya olish davrimizda qiyinchilik bo'lgan. Chunki investor 100% investor olib kelib turgan paytda litsenziya berish u paytda siyosatimiz bunaqa investorlar uchun imkoniyat emas edi. Biz 2016-yilda ochganimizda zavodni. 2000 ozganimizda bizda litsenziya bermaslikka harakat qilishgan. Chunki O'zbekistonimizda biznes sirasini o'zgartirish uchun odamlar ongi ochilishi kerak. Hamma masalan oddiy xalqdan tortib ko'pchilik odamlar o'ylaydiki, chet ellik investor pulini olib kiryaptimi? O'zbekistonning foydasini pulini olib chiqib ketyapti deb o'ylaydi. Lekin har bitta odam qaysi davlatga pul tikkanga yarasha, masalan, nimaga Xitoy hozirgi kunda rivojlangan? Xitoy butun investorlarga bozorini ochib bergan. Zavodini qurgan, ishchilar u yerdan o'rgangan, qo'shib o'ziga zavod qurgan. U o'ylamagan bu pulini olib chiqib ketadi deb. Lekin kim foydasini olmasa kim zavod quradi? Kim shuncha narsa olib kelib tikadi? Masalan, biz o'zimizdan boshqa davlatga zavod ochishimiz uchun foydasini Osiyo ochamiz. Lekin ko'pchilik o'ylaydiki, O'zbekiston bozori xuddi investorlar uchun o'g'irlab ketadigan narsa deb o'ylaydi, lekin unaqa emas. Qachon investor kelib bu yerda zavod qursa, biror narsa ishlab rivojlantirsa, bu degani bizni o'zbek emas. Masalan, 200 ta odam ishlasa, shu 200 ta odamning qozoni qaynaydi. Shu yerda bola masalan ish o'rgan. Masalan, shu bola mana oyna ishlab chiqarishni o'rganadi, ertadan keyin ichini ma'lum tadbirkorlar chiqadi. Sekin-sekin oyna kesadi, yoniga kalyonni qo'yadi yo boshqa qiladi, shundan keyin o'zgaradi.
Mana shunday bo'lganda joylarimiz. Bu yer hozir yangi qurilib turgan joyimiz. Lina qurilamiz. Oldin mana mashinaqa chuqurlikda. Mashina chuqurlikdan iborat bo'lgan. Hozir buni ham ko'p joyini to'ldirib qo'yganmiz. Oldin bundan ham chuqur edi. Bu yerlar oldin demak yaylov joylar bo'lganda shunday yaylov joy bo'lgan. Chuqurlik orqalargacha chuqur joy bo'lgan. Suv o'tgan bo'lgan bu yerda. Hammasini to'ldirib shunday qo'ydik hammasi joylarini. Hozirgi kunda nechta odam faoliyat yuritadi? Hozirgi kunda zavodimizda 250 ta odam faoliyat yuritadi. 250 tadan 35 ta Xitoylik mutaxassislarimiz bor. Asosan Xitoyda oynagimiz sifatli bo'lish uchun Xitoylik mutaxassislarni olib kelib ishlatganmiz. Ularning maoshi Xitoy tomonidan to'lanadi. Faqat O'zbekiston tomonidan biz ularga oyiga shu bir oyda yetadigan xarajatiga beramiz. Bu yerda keyin yana biz o'zimizga alohida teplitsa qurganmiz. Shu yerda ishchilarda o'zi uchun mana o'zimiz ishlab chiqarish uchun, yeyishimiz, iste'mol qilish uchun orqamizga katta hovuzimiz, baliqlarimiz bor. Bir 2 tonna 3 tonna baliq solgan qo'yganmiz. Shu tutib o'zimiz nima qilib iste'mol qilish uchun. Uni bu yerda maxsus odamni yollaganmiz yoki ishchilarni o'zlari? Yo'q, o'zimiz ishchilar, maxsus ishchimiz bor, oylik to'laymiz, u odamlar qarashadi. Oyna xomashyosiga keladigan bo'lsak, qayerdan keladi? Oyna xomashyosi 95% O'zbekistonniki. Faqat mahalliy nimamiz. Qolgan ma'lum bir kraskasi bor, mana svetni ko'rgan kraskalarda ichida selen, temir oksidi degan narsalar bor. Bu narsalarni biz Yaponiyadan olamiz. Chunki butun dunyo bo'yicha eng sifatli mahsulot, kraska mahsulot Yaponiyaniki hisoblanadi. Shuning uchun Yaponiyadan olib kelamiz. Qolgan hamma narsasi O'zbekistonda. Masalan, kvarsiy qumimiz bor. Asosan oynaydi 60% ni tashkil qiladi. Bu narsa Navoiyda, Zarafshonda o'zimizning karelimiz bor. Karelan ko'ylab olib kelamiz. Karelan o'zingizlarniki. Karelan o'zimizniki. O'zimiz alohida karelar olib, kareldan chiqarib olganmiz. Jizzaxdan o'zidan ham olamiz. Jizzaxda o'zini Uskarbana degan zavodimiz bor. Bu yerda ohaktosh olamiz. Ohaktosh maydasini oynaga qo'shiladi. Bu oynaydi yanada sifatli qilish uchun ishlatiladi. Shuning uchun Jizzaxda o'zidan shu mahsulotni olamiz. Boyaga 5% Yaponiyadan olib kelinadigan mahsulotni ham bu yerda mahalliylashtirish imkoni yo'qmi? Faqat bitta narsa ko'rdik. Buni bitta mahsulotimizni olmaliq AGMK'da chiqarilar ekan, lekin hali ular bilan shartnoma tuzib olish imkonini qila olmadi. Chunki ular faqat eksport qilishar ekan. Kelgusida shu narsani yo'lga qo'ysalar, bu ham arzonroq chiqadi. Bu mahalliy mahsulot. Asosiy maqsadimiz shu. Tan narxi tushishiga xizmat qiladi doim. Bizning asosiy maqsadimiz tan narximiz qancha arzon bo'lsa, xalqimizga shuncha arzon yetib boradi. Xalqimiz shuncha sifatli mahsulot olib ishlatadi. Hozirgi kunda bizning oyna mahsulot sifati bo'yicha Yevropa standarti emas, lekin masalan Rossiya, O'rta Osiyo sifati bo'yicha birinchi o'rinda turibdi. O'zbekistonda yana shunaqa yirik korxona bormi oyna ishlab chiqarish? Oyna ishlab chiqarish korxonasi bor, Quvasoyda Kvas, lekin ular faqat oq oyna ishlab chiqaradi. Ular svetnoy, gulli oyna ishlab chiqarmaydi, faqat bir xil oq oyna ishlab chiqarishadi. Mana ko'rib turibsiz, bu yerda hammasi avtomatlashtirilgan, raqamlashtirilgan. O'zi xodimlar nima ishlashadi? Asosan bizda ko'proq hamma narsa avtomatlashtirilgan. Asosiy odamlarimiz narsasi avtomatlarda upravleniyasi, ikki tomonda upravleniya bor. Asosan Siriyoda turadi, keyin bu yerda oynada sifatini nazorat qilishadi, robotlarga qarab turishadi. Asosiy narsa shu, eksport. Oynalarni har bitta viloyatda bizda o'zimizning dilerlarimiz bor, maxsus dilerlarimiz bor. Dilerlar butun viloyatlar bo'yicha o'z hududiga tarqatib sotadi. O'zlari olib ketib maxsus konteynerimiz bor, oyna tashiydigan. Pandemiya sharoitida sotuv hajmi kamaydimi? Albatta, hammaga ta'sir qilganini bizga ham ta'sir qildi. O'zi aslida oynada sezoni avgust, sentyabr, oktyabr, noyabrda oxirida to'xtaydi. Hozir sezon kelganimizdan yana o'zi sekin-sekin ishni boshladik hozir. Bu seximiz pechkamiz oldidan sex hisoblanadi. Bu yerda olivo bor. Narsa olyaminni pech deyiladi. Bu degani qalay, olivo degani qalay. Asosan oyna flat oyna ishlab chiqarish uchun oyna shaffof, silliq bo'lishi uchun olivo qalaydi ustidan oqib o'tish kerak. Bu yerda qalay bor, bir tonna qalayimiz 35 ming dollar. Buning ichida 65 tonna qalayimiz bor. Ruji kamida 2 million 3 million dollar qalay degani. Bu qalayni ushlab turishda o'zi ham qiyin. Buni sovutish uchun maxsus ammiak olib, ammiak tishdan vodorod olib sovutamiz. Xodimlar xavfsizligiga keladigan bo'lsak, bu yerda ishlash qanchalik xavfsiz bo'ladi? Endi har bitta jondan xavflilik tomoni bor, chunki biz oyna ishlab chiqaramiz. Qo'li kelsa boshqa, lekin xodimlarimizni maxsus xavfsiz texnologiya o'qitganmiz. Har bittasini himoya vositalari, kaskalari, qo'llariga perchatka, zashninglari bor, achkilari bor qilib beramiz, lekin shunda ham ba'zi bir ishchilar yoki hammamiz odammiz-ku, yoki e'tibor bermay qoladi yoki boshqa narsa qilgan hisobiga bas hodisalarni bo'lib turgan, lekin kamdan-kam unaqa ko'p bo'lmaydi. Bu demak o'sha aytgan pechkangiz 1620 gradus. Ha, pechkamiz oldi tomoni. Bu yerda shu 1620 gradus bor hozir. Bu tomoni 7 yil davomida o'chmasligi kerak bo'lgan pechkan o'chmaydi. 7 yil davomida o'chmaydi. Ertalab ham kechqurun ham 24 soat ishlaydi, to'xtovsiz. Umuman o'chmaydi. Agar mahsulotingiz sotilmasa ham eritib sindirasiz, lekin o'chirish mumkin emas. 7 yilda to'xtaydi, ichida ma'lum bir g'ishlari bor. O'sha erib ketgan hisobiga to'xtatib, boshqatdan quriladi ichini. Yoqmaga o'zi nimaga aynan oyna Asosan oyna ishlab chiqarish tanlaganimiz sababi O'zbekistonga eng asosan import oyna mahsulot kirib kelardi. 2013-yilda o'zim ham Xitoydan oyna olib kirib O'zbekistonga sotganman, shuning uchun O'zbekistonga qanchalik darajada oyna kerakligini bilaman.
Mana shu zavodni noldan shu holatga keltirgungacha o'zi qancha mablag' sarflandi? Bu noldan mana bitta ikkita lina uchun 70 million dollar. To'g'risini aytsa, bu ancha mashaqqatli ish va ko'pchilikning irodasi yetmaydi. Sizga nima kuch beradi bu? Asosan hammaga nima kuch beradi? Asosan hammaga oilasi kuch beradi, do'stlari kuch beradi. Keyin har bitta odamni o'zining maqsadi bo'ladi. Xudo xohlasa, o'zim oldim shuni maqsad qilganmanki, tadbirkor bo'lsa, o'zi har doim o'qish paytida ham boshqa ham bo'lsam birinchi bo'lay, bo'lmasa umuman bo'lmasligim kerak. Shuning uchun tadbirkor bo'lsangiz ham oxiriga birinchi bo'ling, bo'lmasa kerak emas. Kelgusi rejalarimiz, Xudo xohlasa, bu yerga bu oyning zo'ti yana 400 tonnali pechka quramiz. Bunisi bor, ikkinchi hozirgi kunda yangi investor bilan shug'ullanyapman. Xudo xohlasa, agar o'xshab qolsa, shuni qo'ymoqchiman, chunki mashinalar uchun kraska ishlab chiqaradigan Xitoyda birinchi o'rinda turadigan zavodi bor. Ibrohim aka, boshqa oynalardan ustunroq sababi bizniki sifat mahsuloti. Chunki bizda xomashyo hammasi O'zbekistondan bo'lgani uchun O'zbekiston xomashyosi o'ziga yarasha sifati jari. Sifat asosi endi hamma narsa sifatga olma. I tan narxi arzonligi hisobida. Nima deb o'ylaysizki, yaqin kelajakda sizga o'xshagan tadbirkorlar tufayli O'zbekiston ham o'sha yirik oyna ishlab chiqaruvchi davlatlar qatoriga kira oladimi? Xudo xolasa, bizning asosiy maqsadimiz shu. Faqat chekinmaslik kerak. Masalan, hammaga ma'lumki, Jack Ma bor Xitoyda. Butun milliarder bo'lgan odam, u odam aytadi, hech kim taslim bo'lmaslik kerak. Aytadi, shu 30 yoshgacha bo'lgan paytda yiqilishdan qo'rqmanglar degan. Haqiqatda yiqilishdan qo'rqmaslik kerak. 30 yoshgacha bo'lgan har bitta yiqilishimiz biz uchun tajriba. Masalan, bu paytgacha kelib, to'g'ri, men shuncha qilib, masalan, Xitoylik sheriklarimiz bor, boshqa bor. Endi buni hammasi biz o'zimiz ishim emas bu. Boshqa hamkorlar, investorlar ishi boshqa, lekin shu paytgacha kelganimcha juda ko'p marta qoqilganmiz, yiqilganmiz, ko'p narsa o'rganganmiz. Mana endi bu yog'iga shundan olgan tajribamizga qarab rivojlantirish kerak. Orqaga qaytmaslik kerak, faqat oldiga qarak. Keyin nima samara? Hech narsa osonlikcha erishilmaydi. Bizning yoshlarimizning eng katta nimasi bor, bugun bir kunda shunday 100 million pul tushib qolsa-ki, hamma narsa qisadi. U 100 million pul bo'lsa ham hech narsa qila olmaydi. Undan ko'ra shu 10 ming so'm bo'lsa ham 10 ming so'm bilan sekin-sekin chiqib borgani yaxshi. Shunda yaxshi ketadi. Omad siri nimada deb o'ylaysiz? Nima samara? Asosan bu hammamiz yaratgandan asosan bu omad kelishi. Keyin hech qachon o'rganishdan uyalmaslik kerak. Masalan, men paytida g'izvotlarda ishlagan paytimda tarjimonlik qilganimizda o'zim ishlasam ham o'sha paytda birga borib, abaruni birga tuzatganman. Xitoylar bilan birga ko'rib, birga tuzatib, birga yurganman. Chunki o'rganish kerak. O'rganishdan qo'rqmaslik kerak. Shu yerda bizning kompaniya prezidentimiz o'zi juda yaxshi odam. U odam ham shu noldan shuncha narsa erishgan. Xitoyda o'ziga yarasha mavqei bor, juda ko'p zavodlari bor, qog'oz zavodlari, gasinsalari bor. Lekin juda oddiy odam. Kiygan oddiy kiyim kiyadi, oddiy yuradi, mana shu yerda ishlaydi. Mana shu yerda beton qo'ygan paytimizda daje birga ishchilar bilan yelka-yelka birlab sement qori birga qo'yganmiz. Sizning hayotiy kredingiz? Hech qachon taslim bo'lmang, faqat olg'a. Ibrohimjon, mazmunli suhbatingiz uchun sizga katta rahmat. Biz endi shu zavod texnologi, xitoylik ishchi Wu Jianfan bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, hurmatlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ni hao. O'zbekistonga kelganingizga 2 yil bo'pti. Demak, sizda 2 yil ichida qandaydir ma'lum bir xulosalar paydo bo'lgan. Va sizga beradigan birinchi savolimiz, bugungi Xitoyda darajasiga chiqish uchun qancha fursat kerak deb o'ylaysiz? Hozirgi kunda ishlab chiqarayotgan oynamiz sifati a'lo darajada. Xodimlar tajribasini oshirish uchun ham tinmay mehnat qilyapmiz. O'zaro tajriba almashyapmiz. Endi kelganimdagi O'zbekiston va hozirgi O'zbekiston o'rtasida ancha farq bor. Yaratilgan keng imkoniyatlar o'z natijasini bermoqda. Kelajakda shunday davom etilsa, Xitoy darajasida rivojlansa ajab emas. Jizzaxga qanday baho bergan bo'lardingiz? O'zbekistonga endi kelganimda ko'nikishim qiyin bo'ldi. Ammo o'zbek xalqining mehmondo'stligi va bizga bo'lgan iliq munosabati tufayli hozir hammasi juda ajoyib. Hukumat tomonidan ham to'liq qo'llab-quvvatlanmoqdamiz. Jianfan, mazmunli suhbatingiz uchun sizga ham katta rahmat. Ishlaringizga omad tilaymiz. Hurmatli teletomoshabinlar, mana biz Jizzax viloyat yoshlar innovatsion markazini oldida turibmiz. Hozir mana shu viloyat yoshlar innovatsion markazini faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Jizzax viloyati yoshlar innovatsion markazi binosiga kirdik. Ko'rib turibsiz, juda ham chiroyli, hashamatli qilib qurilgan. Hozir mana shu binoni faoliyati bilan yaqindan tanishish uchun O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi Jizzax viloyat boshqarma boshlig'i Dilmurod Xalmurodovich bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Bizga mana shu Jizzax viloyati yoshlar innovatsion markazi haqida bafurja gapirib bersangiz. Albatta, ushbu yoshlar innovatsion markazi 2019 yil, ya'ni o'tgan yili avgust oyida foydalanishga topshirildi. Bundan roppa-rosa 20 yillar avval muhtaram prezidentimiz Jizzax viloyatida hokimligi davrlarida O'zbekistonda birinchi bo'lib shu Jizzax viloyatida, Jizzax shahri markazida
yoshlar uchun bir o'sha davrdagi bir zamonaviy hamma qulayliklarga ega o'sha yoshlar markazi sifatida yoshlarga topshirilgan. Qaysidir sabablarga ko'ra ushbu bino boshqa tadbirlarga ham, ko'rgazmalarda ham, boshqa tashkilotlar ham foydalanib kelingan, biroq ko'p o'sha 20 yil muddat o'tganligi sababli ta'mir talab holatiga kelib qolgan edi. 2019-yil yanvar oyida muhtaram prezidentimiz Jizzax viloyatiga tashrifida faollar, oqsoqollar, yoshlar bilan o'tkazilgan kengaytirilgan yig'ilishlarida shu ushbu obyektni yangicha zamonaviy bir yoshlar innovatsion markazi tashkil qilish masalasi ko'tarildi. Majlis bayoniga kiritildi. O'tgan yili bayon ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat hokimligining qarori qabul qilinib, iyun oyida rekonstruksiya ishlari boshlanib, 29-avgust kuni foydalanishga topshirildi. Ikkinchi etap qurilish ishlarimiz ham rejalashtirilgan. Mana orqa tomonda o'sha bugungi kunda yoshlarimizni ko'proq o'sha sportga jalb qilish maqsadida ham sport majmualari, o'yingohlar shug'ullanish uchun bolalarimizga, yoshlarimizga sharoitlar yaratish maqsadida sport maydonchasi ham rejamizda bor. Biz turgan zal nima uchun mo'ljallangan? Mana ko'rib turibmiz, juda ham chiroyli, yorug', shinam. Bu yerda qanday mashg'ulotlar o'tkaziladi? Aynan ochig'i shu zalga to'xtaladigan bo'lsam, bu zalda boyaga aytganimdek, ko'p yillar shu zal qarovsiz turgan, ta'mir talab bino edi. Ko'plab yoshlarni taklif qildik. Hozirgi o'sha bilasiz, yoshlarimiz zamonaviy sharoitda ta'lim olishni xohlaydi, zamonaviy sharoitlarda o'ziga bir havas qiladi. Chet el mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdik, rivojlangan davlatlarda ko'rdik. Emin erkin yoshlar kelib foydalanadigan, kerak bo'lsa kitob o'qiydigan, seminarlar, webinarlar o'tadigan bir o'zlarini takliflari asosida mana shu innovatsion zallarga to'xtaldik. Mana shunday zallardan nechta bor? Nechi kishiga xizmat qiladi? Asosiy zallarimiz, ikkita zalimiz bor. Boyaga kirgan birinchi zalimiz 400 o'rinli. U zalga ham to'xtaladigan bo'lsak, universal zal sifatida tanladik. Forumlar o'tkazishimiz mumkin, ko'rgazmalar o'tkazishimiz mumkin, tanlovlar o'tkazadigan, umuman olganda ham o'zimizga moslashtiriladigan o'rindiqlari ham ko'chma o'zimizga qulay sharoit yaratadigan. Bu zalimizni ham yoshlar fikridan, yoshlar taklifidan kelib to'xtaldik. Bu zalimiz keladigan bo'lsak, ko'rib turibsiz, 300 o'rindan iborat. Masalan uchun yoshlarga oid qonun loyihalari yoki bir qaysidir me'yoriy hujjatlarning muhokamasiga ijtimoiy tarmoqlar orqali mana shu zalimizga yoshlarni har xil sohada ishlayotgan yoshlarni yig'ib, ochiq muloqot tarzida takliflarini eshitamiz. Tez-tez uyushtiriladi. O'zlarini erkin tutishlari uchun shu ko'rinishni tanladik. Bemalol o'tirib, Yevropa standartlariga to'la javob beradigan zamonaviy usulda, mana ko'rib turibsiz, ranglari ham rang-barang. Eng qizig'i Jizzax shahrining markazidagi yagona yoshlar uchun 24 soat faoliyat olib boriladigan majmua. Talabalarimiz bor, mana e'tibor bergan bo'lsangiz, ikkita oliygohimizni o'rtasida joylashgan obyekt, talabalarimiz o'sha turar joylaridan chiqib darslarini qiladi, kitoblardan foydalanadi, o'tirib o'sha o'zlarini ijtimoiy tarmoqdan foydalanadi. Umuman olganda xohlagan vaqtda kelib, bemalol o'tirib, o'zini erkin tutib, o'z ustida ishlash imkoniyatlari bor. Mana yuqorida aytib o'tdingiz, bu yerda xalqaro seminar, treninglar ham bo'lib o'tar ekan. Chet eldan ham ishtirokchilar taklif qilasizlarmi? Albatta, mana oxirgi yillarda yosh tadbirkorlarimizni ham nafaqat kichik biznesga, balki bugungi kunda muhtaram prezidentimiz ko'proq e'tibor qaratayaptilarki, eksport masalasi, investitsiya kirish masalasiga. Mana shu masalada men Xitoy davlati, boy aytgan Germaniya, AQShdan o'sha ayrim vakillarimiz bilan yosh tadbirkorlarimiz, ko'p yillik tajribaga ega yosh tadbirkorlarimiz bilan uchrashuvlar uyushtirib, hozirgi kunda ham loyihalar ustida ish olib borilyapti. Albatta, xabaringiz bormi, karantin davri ko'p ishlarimizga ortga surilishiga sabab bo'ldi. Umuman mana shu Jizzax viloyati yoshlar innovatsion markaziga kelayotgan yoshlarning umumiy soni qancha? Bir kunda yoshlar innovatsion markaziga to'garaklar, umuman shu hozirgi yuqorida aytib o'tilgan sohalar, tadbirkorlik 200-300 nafarga yaqin yoshlar band bo'ladi, o'sha shug'ullanadi. Ikkinchi qavatda coworking markazi bor ekan. Mana shu markazga ham ozgina to'xtalib o'tsak. Albatta, prezidentimiz 2018-yil 27-iyundagi yoshlar kelajagimiz davlat dasturi to'g'risidagi farmoniga asosan shu Jizzax viloyatida ham tumanlarida, barcha tuman shaharlarida yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tashkil qilindi.
Bundan tashqari ushbu farmonda o'sha yoshlar mehnat guzarlari, yosh tadbirkorlar coworking markazlari bu albatta bugungi kunda tadbirkorlikka qiziqishi bor yoshlarga juda katta bir sharoit yaratildi. Hozirgi kunda bu Jizzax shahrini yoshlari uchun bu sharoit yaratilgan bo'lsa, bundan tashqari yana 5 ta tumanlarimizda ham coworking markazlar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Bu coworking markazida shunday tadbirkorlarimiz bilan biz suhbat qilamizki, o'zi uchun vaqtinchalik sharoiti yo'q yoki o'zi uchun ofisi yo'q tadbirkorlarimiz bemalol kelib, shu foydalanib, o'zini ishxonasida qilib o'tirib foydalaniladi. Bu yer qanday texnikalar bilan jihozlangan? O'qitish uchun elektron doskalarimiz, elektron ekranlarimiz, o'sha onlayn ko'proq muloqotda bo'lish uchun so'nggi zamonaviy texnikalar bilan jihozlangan. Zomin tumanida ham yoshlar innovatsion markazi tashkil qilingan. Mana shu haqida ham qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. O'tgan yil o'sha 29 avgust kuni Zomin tumanidagi yoshlar markazimiz ham o'z faoliyatini boshladi. Bugungi kunda Zomin tumanidagi yoshlar markazimizga ham 300 ga yaqin yoshlarimiz o'zlarini borib to'garaklar umuman oliy ta'limga tayyorlanish uchun sharoitlar yaratilgan 310 o'rinli faollar zali mavjud. 13 milliard mablag' evaziga demak barpo etilgan yoshlar markazi. So'nggi texnologiyalar bilan jihozlangan xonalari, faollar zallari, rassomlar xonasi, ovoz yozish xonalari. Yarim yillar muqaddam 3-chi farzandim tug'ilgandan keyin fuqarolik holatlarini qayd etish bo'limida menga suyunchi puli uchun qog'oz berishdi, aytishdiki, davlat xizmatlari markaziga borsangiz, shu pulni olasiz, suyunchi pulini deb. Xo'p deb qog'oz oldim, bir vaqtim bo'lgan paytda davlat xizmatlari agentligiga, shu o'zimizni Mirobod tumaniga yo'lim tushgan mahalla borib, qog'ozni berib ko'rsatishim bilan yarim soat kutib turing deyishdi, xo'p, hamma sharoit qilingan, skameykaga chiqib o'tirib kutib turdim, yarim soatga qolmasdan familiyam aytib chaqirishdi, qo'limga qog'oz berib, Xalq bankiga olib borib bering dedi. Xalq bankiga olib borib berdim va bilasizmi, hech qancha vaqtga qolmasdan shu suyunchi pulni oldim. Keyin yodimga tushdi. Bir paytlar mana shunday holatlarda bitta qog'ozni olib u yoqqa chop, bu yoqqa chop, qog'ozbozlik, byurokratiya. Hattoki men yodimda birinchi va ikkinchi farzandlarim tug'ilganda bu 2005-2010 yillar edi. Suyunchi pulini olish o'zi uchun kunlab, oylab vaqtim ketgan, haftalab vaqtim ketgan paytlari bo'lgan edi. Lekin hozir bugungi kunda bu jarayon uchun atiga yarim soat, hattoki yarim soatga ham yetmagan holatda vaqt sarflanyapti xolos. To'g'ri aytasiz Hasan aka. 2017 yilning 12 dekabrida O'zbekiston Respublikasi prezidentining Adliya vazirligi huzuridagi Davlat xizmatlari agentligi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qarori qabul qilingandan so'ng dastlab 33 ta tur bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatilgan edi. Hozirga kelib 130 turdagi xizmat turlari ko'rsatilib kelmoqda. Vaholanki, shu kunga qadar 17 million fuqarolarimizning murojaatlari ko'rib chiqilgan va ular ijobiy qanoatlantirilgan. Bilasizmi, bu juda katta raqam, chunki agar O'zbekiston aholisini 34 millionta deb oladigan bo'lgan taqdirimizda ham 17 millionta murojaatni qanoatlantirilishi, demak, Davlat xizmatlari agentligi va uni joylardagi markazlari o'zini o'sha samimiy, tezkor, oson, qulay va ishonchli xizmatlarni ko'rsatib kelayotganini anglatadi. Bilasizmi, biz hozir Jizzax shahridagi Davlat xizmatlari markaziga keldik. Bino ishga tushmagan ekan. Bino haqida Davlat xizmatlari agentligi Jizzax viloyati boshqarmasi boshlig'i bilan suhbatlashamiz. Bobur aka, mana ko'rdik, juda chiroyli markaz qurilibdi. Umuman hali faoliyat boshlamagan bo'lsa ham, shu paytgacha boshqa joyda ish yuritib kelyapti mana Davlat xizmatlari markazi Jizzax shahariga. Bugun kungacha bizga bir savol qiziqtiryapti. Bugun kungacha yil boshidan beri nechta murojaat qanoatlantirildi shu markaz tarafidan va bir kunda nechta odamdan ariza qabul qilinyapti? Mazkur bino davlat xususiy sherikchilik shartlari asosida barpo etilgan. Bu nima degani, ayrim shartlar evaziga investorlarga yer uchastkasi ajratiladi. Mazkur yer uchastkasida ko'rib turganingizdek tadbirkorimiz tomonidan birinchi qavati Davlat xizmatlari markazi uchun ajratilgan. Qolgan tepagi qismida uy-joy fondi sifatida o'zini ehtiyojlari tadbirkorlik faoliyati uchun foydalaniladi. Ish faoliyatiga bevosita keladigan bo'lsak, mana pandemiya davrida ham 13 ta hududimiz bor. Davlat xizmatlari markazlari, filiallari hamda FHDO organlari to'liq xizmat ko'rsatishdi. Albatta, karantin qoidalariga rioya qilgan holda ko'rsatib kelinmoqda. Umuman viloyatimiz bo'yicha agar miqyosida oladigan bo'lsak, bir kunda pandemiya davrida 1.5 mingdan 2 minggacha
fıkhdiyo organları bilan qo'shganda bu 2.5 minggacha 2 minggacha shu atrofda bir kunda murojaat qabul qilindi. Mana hozir karantin tadbirlari yumshatilishi munosabati bilan bu murojaatlar soni ko'paymoqda. Hozir bir kunlik murojaatlarimiz viloyat bo'yicha bu 3 mingga 4 mingga yaqin bo'lib kelmoqda. Endi Jizzax shahar davlat xizmatlari kuniga shu 250 dan 500 ga yaqin murojaatni arizalarni qabul qilishadi. Albatta bu har xil turdagi davlat xizmatlarini olish uchun bo'lgan arizalar hisoblanadi. Mana eng ko'p davlat xizmatlari o'zi viloyatimizda bu Jizzax shahar davlat xizmatlari markazida viloyatimizda ma'muriy hududning markazi sifatida eng ko'p murojaat shahar markazimizga tushadi. Yana bitta buni jihati ko'p tushuning jihati shundaki, hozirgi paytda barcha davlat xizmatlari bu eksterritorial asosida, ya'ni hech qanday propiskasiz qayerda ro'yxatda turishidan, propiska turishidan qat'iy nazar istalgan davlat xizmatlari markazida ko'rsatish belgilangan. Shu nuqtai nazardan ushbu markazimizda mana viloyat hududi markazi bo'lgani uchun barcha tegishli tashkilotlar, loyiha tashkilotlari deymiz yoki banklarimizda ko'p ofislari shu markazda joylashganligi uchun ushbu markazimizga murojaatlar va fuqarolarning oqimi ko'p bo'ladi. Yana bitta narsaning jihatini e'tibor berishimiz kerak. Pandemiya davrida biz aholimizni onlayn davlat xizmatlaridan ko'rsatishni targ'ib qildik. Albatta, bu ham karantin cheklovlari sababli hamda ularga yanada qulaylik. Buni nima afzalligi bor? Mana yagona interaktiv davlat xizmatlari MyGov portali deymiz. O'sha portaldan murojaat qilinganda, arizalar qabul qilinganda u 90% to'lovini to'laydi. 100% emas, 90% to'lovini to'laydi. Bundan tashqari, ular uydan chiqmasdan vaqtini ham mablag'ini tejashga imkoniyati yaratiladi. Bundan tashqari, bu yil ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili. Demak, raqamli iqtisodiyotga hattoki mana shu davlat xizmatlari ko'rsatishda ham ko'proq kirib borishimiz kerak. Xuddi shunday, mana davlat xizmatlarini bu yil shu raqamlashtirish yili bo'lganligi uchun ham pandemiya shunga to'g'ri kelib qolgani uchun ham fuqarolarimiz aktiv bo'lishdi. Mana shu raqamlashtirish jarayoniga bevosita ular buni ham o'zlarining tajribasini o'tkazishdi. Raqamlashtirish bo'lsa, qanchalik onlayn murojaatlar ko'paysa, onlayn ular murojaat qilsa, shunchalik tez ishlari bitishi, ya'ni navbatda mana turishmaydi yoki bir qaysidir vaqtga belgilanib vaqti ketmaydi, tayyor uyda turgan sotuvchi telefonlaridan buni imkoniyatiga ega. Bu yili oliy ta'lim maskanlariga nechta abituriyent davlat xizmatlari markazi orqali ariza topshirdi? O'zi aslida shu yilga rejalashtirilgandi, bu prezidentimiz tegishli qarorlari, hukumatimiz qarorlarida belgilangandi, to'liq bu yildan boshlab bular oliy ta'lim muassasalari hujjatlarini qabul qilish davlat xizmatlari markazlari va oliy ta'lim muassasalari tomonidan amalga oshirilish kerak edi. Lekin karantin pandemiya sharoitida maxsus komissiyaning qarori bilan bu faqat respublikaning ayrim tumanlardagi davlat xizmatlari markazlariga ruxsat berildi. Sardoba tumani, yoqda ham texnogen ofat bo'lganligi, ham fuqarolarga yanada qulaylik, oliy ta'lim muassasalariga borish kelishini yaqin qilish maqsadida o'sha tumanda tashkil qilindi. Jizzax viloyatida ushbu markazlar belgilanmadi va hujjatlar qabul qilinmadi. Siz rahbarlik qilayotgan davlat xizmatlari markazlari, umuman shu Jizzax viloyati bosh boshqarmasida tizimida nechta xodim ishlaydi va ular biz bilishimizcha ish vaqti soat 9 dan kechki 20 ga qadar ekan. Xuddi shunday tartibda qo'yilganmi? Davlat xizmatlari agentligi tizimida xuddi shu tartibda ish tashkil etilgan. Bu albatta hammasi mehnat qonunchiligiga rioya qilgan holda. Birdan bir masala bu fuqarolarimizga, aholimizga yengillik yaratish maqsadida. Sababi bilasiz, qonunchiligimiz bo'yicha ham ko'p joylarda bu ish vaqti 9 dan 6 gacha belgilangan. 6 dan kechki 18:00 da ishini tugatganda murojaat qilish maqsadida kelganda ayrim davlat xizmatlari markazlari o'sha vaqtda yagona darcha tizimida yopgan bo'ladi. Bu noqulaylik tug'diradi. Jizzax viloyati bo'yicha xuddi shu kabi nechta davlat xizmatlari markazi yangi va zamonaviy binoga ega bo'ldi? Ko'rib turibsiz, markazimiz o'ziga yarasha shinam, chiroyli, har bir fuqaroga
biz imkoniyatni yaratishga harakat qilganmiz. Bu kutuş joylari, mana shahar markazimizda shu joyda mana bu tarafta mini bank qo'yganmiz. Investorlar xonasini yaratganmiz, bolalar maydonchasini tashkil qilganmiz. Notarius xonasi bor ekan. Notarius bor, madad nodavlat notijorat tashkilotini tegishli joylari bor. Fuqarolarimiz alohida kompyuterda o'zlari mustaqil foydalanish uchun ham o'zlariga zonalar qilib berganmiz. Ovqatlanadigan kafelarimiz bor va boshqa qulayliklarni yaratish maqsadida hamma tashkilotlar ham joylashgan. Bu markazimizda ham ananaga ko'ra prezidentimizda Jizzax shahar bo'yicha xalq qabulxonasi, bosh vazirimizda tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish bo'yicha qabulxonasi va ko'plab boshqa idoralar ham joylashtirilgan. Endi yana bitta jihatini yangilik sifatida aytmoqchiman. Hozir rahbariyatimiz tomonidan va shu agentligimiz tizimida fuqarolarga bir ko'nglini olish maqsadida, bilasiz, har bir fuqaro kelganda tagida qandaydir murojaati bo'ladi va har xil vaziyatda, har xil kayfiyatda kelishadi. O'sha kayfiyatni jilovlab bilish maqsadida maxsus ofis menejer deymizmi yo hostel deymizmi yoki o'sha psixolog ma'lumotga ega fuqarolarni shu markazlarda shu shtatlarda joriy qilish hozir ketyapti. Shuni joriy qilsak, biz albatta mana har xil vaziyatda kelgan fuqarolarni biz ko'nglini yumshatib, keyin xushmuomalalik bilan o'zimizni ko'rsata bilsak, albatta ularni idoramizdan, markazlarimizdan xushchaqchaq bo'lib ketishlariga bir zamin yaratadi. Har bitta markazimiz mazkur xonalar, mazkur yaratilgan sharoitlarga ega. 13 ta hududimiz bo'lsa, hozir 13 ta hududimizda ham barpo etilgan. Hozir 7 tasini biz foydalanishga topshirdik. Pandemiya sal qurilishlarimizda qolgan 6 ta qurilishlarimizda ham sal oqsab qoldik, lekin yil yakuniga qadar bular topshiramiz. Har bitta fuqaro kelganda, xizmatni olgandan so'ng unga shu xizmatni qay darajada olganligi bo'yicha xodimimiz tomonidan fuqarodan iltimos qilinadi. Demak, bu yoqqa barmoq bosiladi va bu yoqda mana ko'rganingizdek, alo, yaxshi, qoniqarli, qoniqarsiz, juda yomon degan baho beriladi. Agar mazkur baholar yig'ilgandan keyin bu avtomat tarzda bizda sentrimiz bor, o'sha yerda yig'iladi va har oylik bu tahlil qilinadi. Agar xodimda mazkur ko'rsatkichlardan bir qaysidir mana alo eng yaxshisi bo'lsa, unga yanada qo'shimcha rag'bat sifatida moddiy yordam va boshqa rag'batlantirish ko'rsatilgan bo'lsa, shularni berib boramiz. Buni biz nazorat qilish maqsadida biz maxsus kameralar qo'yganmiz. Mana kamera naryoqda, mana kameralar bor. Buni o'zini bosishga sharoiti yo'q. Mazkur xizmatlarni ko'rsatish natijasida qabul qilgan davlat xizmatlari, xodimimiz ko'rsatgan davlat xizmatlaridan tushirgan mablag'lari, ayrim mablag'larni shuni 40%igacha yana o'ziga qaytarib berish tizimi ham yaratilgan. Bobur Ilhomovich, sizga mazmunli suhbat uchun katta rahmat. Ishlaringizda muvaffaqiyat tilaymiz. Katta rahmat, xush kelibsizlar. Ruxshona, mana bizni bugun Jizzax viloyatiga qilgan safarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qarang, Jizzaxda bo'lgan o'zgarishlar, rivojlanishlarni ko'rib, hattoki kun kechkirganini ham sezmay qolibmiz. To'g'ri aytasiz, Sardor aka. Ochig'i Jizzaxda avvallari bo'lmagan ekanman va ochig'i hozir bundan afsuslanyapman, sababi bu yerdagi o'zgarishlar haqiqatan ham katta ekan. Jizzax O'zbekistonning zamonaviy shaharlari qatoriga kirishga ulgurupti. Aziz teletomoshabinlar, agarda siz hali Jizzaxga kelmagan bo'lsangiz, albatta bu yerga kelishingizni maslahat bergan bo'lar edim. Sababi bu yerning havosi toza va odamlari samimiy, kamtar va mehmondo'st ekan. Hurmatli teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom eting. Xalqaro press-klub masofada loyihasi davom etadi. Xayr, salomat.